Yaxshi savol. Lekin men shuni tez va oson o'rganish yo'lini to'g'risini aytsam bilmayman. To'g'risini aytsam bilmayman. Mani hayotiy tajribamda men o'zi algoritmni biz 2 yil litseyda o'rganganmizda. Algoritmni 2 yil litseyda o'rganib, universitetga kelguncha ko'p narsani bilgan holatda kelganmiz. Endi tez va oson. Tez o'rganishlik uchun haqiqatda bitta ustozga ehtiyoj bo'ladi. Lekin bu oson bo'ladi degani emas. Bir narsani bilib qo'yinglar, dasturchi bo'lish degani bu oson, hamma dasturchilar kayf qilib yuradi degani emas. Men hozir kelinglar, men shu yerda emas, qisqacha bir lirik chekinish qilib olinglar. O'zi dasturlashda men odatda dars o'tganda ham kuldirib, hazillar bilan o'taman. Sababi aslida dasturlash jarayonini o'rganishlik qiyin. Faqat bolda qiynalib qolmaslik uchun sal hazillashib turardim. Men qiyosiy qilaman. Mani akam Azamat Abdurahimov armiyada desantda bo'lganda, u menga kelgandan keyin akam bo'lgani uchun desant bo'laman deb u yerda bo'lgan bor haqiqatlarni gapirib berardi-da. Misol uchun biz dedi desantda bo'lganmiz, parashutda sakraganmiz deydi-da. Keyin akam aytadi, parashutda sakraganmiz deb o'tirgan paytda boshqa yigitlarni orasida qanaqa bo'lganligini maqtanib aytib berib o'tirsa, shu o'sha davrada yana bitta desant bo'lsa, men ham desantda bo'lganman desa, bir-biriga shundoq qaraydi, ko'z ko'zga tushgan paytda to'liq tushunadi bir-birini-da. Deydi-da, dalish ketaveradi. O'shanda akam aytadi, desantda parashutda sakraydi, o'shanda akam aytadi, parashutdan hech kim nima haqiqiy desant bilan desantlarni qanaqa farqlash mumkinligini o'rgatganda, agar parashutdan sakraganingiz qanaqa bo'lgan, o'zingiz sakraganmisiz degan savol bersang, сразу bilinib qoladi, haqiqiy desantda bo'lgan odam bilan bo'lmagandir. Ha desa, shu parashutdan sakrayotgan payti hech bir desant birinchi marta o'z xohishi bilan sakramasganda, uni shu yerda turgan dembollar, boyovoylar tepib tepib otib yuborisharkanda, u pastga o'lib qolaman, pastga tushgandan keyin men desantda bo'lganman deyishadi-da. Menga akam aytib beradi bu, lekin u faqat desantlar bilan aytmaydi. Programmistlar ham shunaqa holati bor, man programmistman, uman buman deydi. Buni holatini programmistni o'zi biladi. To programmist bo'lmaguncha siz his qilmaysiz buni. Bir narsani bilib qo'ying, toki siz programmist bo'lasiz, uni hayotini yashaysiz, o'shanda bilasiz. Jaloliddin Rumiyda ham so'rashgan, ishq nadir desa, man bo'lda bil degan ekan. Shuncha programmist bo'lib jarayonda o'ziga yarasha qiyinchiliklari